Сок ini foydalari juda ko'p. Buni tekshirish uchun biza Braun соковыжималка sini olib kelib qo'yganmiz. Bitta sinab ko'ramiz. Birinchi сок lar ham ketdi уже. Сок larni tushishini qarang, мощный bo'lib tushyapti. Mana, отход larni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda suv yo'q, yaxshi, чётко qilib chiqarib bergan. Соковыжималка miz Braun firmasiga tegishli, брендовый, yaxshi соковыжималка ishlataman degan mijozlarimiz uchun shuni tavsiya berardik. 2 yil to'liq kafolatga ega bo'ladi. Dizaynlari ham чётко ishlab qo'yilgan. Olma, sabzi, lovlagi, hamma mevalarni сок ini bemalol chiqarib bera oladi. Chiqarib oldik. Endi сок larni qarang, tiniq bo'lib chiqqanini. Buni har kuni bitta-bitta ichib tursangiz, sog'liqqa juda zo'r foydasi bor. Bismillah. Мощный. Соковыжималка mizni 99 dollardan xarid qilishingiz mumkin. Mahsulot yoqqan bo'lsa, pastdagi kontaktlarga aloqaga chiqaverasiz.